Salut, arkadaşlar. New Concept English Book 1. Yomkum İngilizli birinci kitap. Lesson 30. 30. ders. Page 60. 60. bet. New words and expressions. Yeni sözler ve birikmeler. Al bilen yeni sözler ve birikmelerin 60. bettiki bir okusam. Ben bilen birlikte okuyasam. La unutkin çöndüsem. Empty. Read. Sharpen. Put on. Take off. Turn on. Turn off. Qadriy sahabatlar, birinchi söz empty. Empty deganimiz pil bo'lsa, quruqda. Ya'ni quruqdimoq degan gap, quruqdan degan gap. Masalan, empty the box. Bu sandiqni quruqdan yoki bu qutini quruqdan degan ma'noni chiqaradi. Read, ikkinchisi read, o'qu, o'qing degan gap. Masalan, read this book. Bu kitobni o'qing. Sharpen, sharpen deganimiz bilmek, ushlamak. Masalan, qarindoshni ushlash. Pichoqni belashni ko'rsatadi. Bu pil. Masalan, sharpen this knife. Bu pichoqni belang. Masalan, biz sharp deganini o'rgangan-a, ushloq, o'tkir, itdek deb. And sharpen means belamak degan gap. Next one, put on. And put deganimiz qo'ymoq, lekin on deya ustiga. Ustiga qo'ymoq deb ma'nosi bo'lgandim boshqa kiyish deb ma'nosi bor. Ya'ni kiyim-kechaklarni qana qilish kiyishni ko'rsatadi. Her qanday bir kiyimni, mesela paypoq kiyish, ishtan kiyish, shapka kiyish, chapan kiyish, hammasi nima? Put on. Mesela soat taqashdan tortib, alq taqash, uzuk taqashdan nima? Put on deymiz. Put on your trousers. Trousers deganimiz ishtan, ishtonlaringizni kiying. Put on your trousers. Mesela put on your shirt. Ko'ylagingizni kiying degandek. Take deganimiz olmoq, ilish degan gap. And off off degan bu pil yasquchi qo'shimcha bu yerda and the take off salmoq degan ma'noni, ya'ni kiyim kechaklarni silib o'tishni ko'rsatadi. Masalan, take off your shirt, take off your coat, masalan ko'ningizni silib o'tdim, paltoringizni silib o'tdim, take off your hat, bosh kiyimingizni silib o'tdim, ilib o'tdim degan ma'noda keladi, qadrli sohibdoshlar. Turn degan burmoq, ma'lum narsani burashni ko'rsatadi. Turn on, bu on degan ustiga degan gap, ustida degan gap, lekin turn on deganimiz ma'lum narsani yiqishni ko'rsatadi. To'qliq narsalarni, gazliq narsalarni, ashuna elektrlik narsalarni yiqishni biz turn on deymiz. Turn on. Biz turbini ichishni mo turn on deymiz, qadrli sohibdoshlar. Masalan, turn on the television, televizorni yiqing. Turn on the tap. Nima jumakni iching degan ma'noda turn on. Tap deganimiz jumak, ya'ni TAP. And turn off degan o'chirmak degan gap. O'chiring degan gap. O'chir degan gap. Gazliq narsalarni, to'qliq narsalarni o'chirishni ko'rsin. Turn off. Masalan, turn off the television. Televizorni o'chiring degandek. Qadrli sohibdoshlar, biz 7 pilni gandik. Buning ichida 4-ti berikmi pil. Berikmi pil deganimiz pilning yiltizining keyiniga bir pil yasuvchi qo'shimchani qo'shish orqali yasalgan berikmi pillar. Masalan, put on, take off, turn on, turn off. Bularning hammasi berikmi pil. Uning oldiroq o'rgangan 3 pilimiz tup pil, ya'ni tup yiltizli pillar, ya'ni berikmi pil emas. Empty deganimiz sifat ma'nosini bor edi. Ya'ni sifat ma'nosi quruq, ya'ni ichi quruq degan ma'no, lekin pil ma'nosi quruqdan degan ma'noda. Bu ismlarni menga aytib bergan bo'lsanglar, qadrli sohibdoshlar. New words and expressions. Bu so'zlarni demakchi. Empty. Read. Sharpen. Put on. Take off. Turn on. Turn off. Sohibdoshlar, 59-chi batni ichib biz rasmlarni va shu rasmlar bilan birga bo'lgan berikmalarni birlikda ko'rib boqqan bo'lsak. Lesson 30. 30-chi dars. What must I do? Men nima ish qilishim kerak? Ya'ni bu jumladan kelib chiqishi I must do, men qilishim kerak. Savol o'zgarsak, must I do? Men qilishim kerakmi? Alayt savol o'zgarsak, what must I do? Men nima ish qilishim kerak? What must I do? Listen to the tape. Unlinsini anglang.
and answer the questions va suallarga javob bering. Biz aldulan pillarni ko'rib qaylik. Open your iching sizning, shut your yiping sizning dedi. Masalan, birinchi rasm qarsak, open your window. Shut your window. Chunki ayol bir ayol derizini ochaman deb, qo'llarini undoq tortib turibdi birinchi rasmda. Shuning derizingizni iching, derizingizni yiping. Open your handbag. Chunki open your handbag. Qo'l sumkangizni iching. Shut your handbag. Qo'l sumkangizni qanaqa qiling, yiping. Endi uni endiki rasm qaraydigan bo'lsak, ustalning ustida ma'lum bir narsa baka. Lekin men u nima narsa ekanligini bilmadim. Shuning uchun uni open your table deya olmaydi. Ustalingizni iching deb gap yo'q. Endi ustalning ustida zar nima u? Men aniq ko'ramadim. Shuning uchun buni tuzimda uni aniq qarsak case baka, ya'ni chamadan. Open your case, chamadoningizni iching. Shut your case, chamadoningizni yiping. Uning yonida kitob baka. Open your book, shut your book. Kitobingizni iching, kitobingizni yiping. And put on, kiying, take off, silviting. Masalan, put on your, birinchisi, coat. Paltoringizni, ya'ni chapiningizni kiying. Bir bola chapon kiyib turibdi emasmi? Take off your coat. Chapiningizni silviting. Uning yonidagi qarasak, shirt turdi. Put on your shirt, take off your shirt. Ko'ningizni kiying, ko'ningizni seling. Put on your watch, take off your watch. Soatingizni taqing, soatingizni iliting. Put on your shoes, take off your shoes. Oyig'ingizni kiying, oyig'ingizni seling. Put on your tie, take off your tie. Galstugingizni taqing, galstugingizni iliting. Put on your blouse, take off your blouse. Koptingizni kiying, koptingizni seling. Put on your suit, take off your suit. Kostyumingizni kiying, kostyumingizni seling. Uning astriga qarsak, turn on, turn off. O'chiring, yiqing, o'chiring. Turn on the light. Chiroqni yiqing. Turn off the light. Chiroqni o'chiring. Light deganimiz LIGHT. Chiroq. Uning inda stereo, ya'ni yangratqi baka. Turn on the stereo, turn off the stereo. Yangratqini iching, yangratqini o'chiring. Turn on the television, turn off the television. Televizorni yiqing, televizorni o'chiring. Turn on the lamp, turn off the lamp. Chiroqni yiqing, chiroqni o'chiring. Lamp deganimiz LAMP. Turn on the tap, turn off the tap. Turbini iching, turbini o'chiring. Jumakni ko'rsatadi. Cooker, eng oxirgisi cooker, ya'ni o'choq. Turn on the cooker, turn off the cooker. O'choqni yiqing, o'choqni o'chiring. Sweep, supuring. Sweep the floor, floor deganimiz pol, polni supuring. Uning yonida pol bakana, uning yonida qarasak kitchen turdi. Sweep the kitchen, oshxona uyini supuring. Uning yonida qarasak mehmonxona ekan 18-chi rasmda. Sweep the living room, mehmonxona uyini supuring. 19-chi rasm yotoq qo'yka, sweep the bedroom, yotoq qo'yni qana qiling, supuring. Clean, tozalang. Clean the blackboard. Black means qora, board degan doska, qora doskani tozalang. Clean the car, mashinni tozalang. Clean the door, eshikni tozalang. Clean the window, derizani tozalang. Clean the refrigerator, tonglatqini tozalang. Clean the cooker, o'choqni tozalang. Dust, surting. Birinchisi dust the cupboard, qochqichkani surting. Dust the dressing table, grim ustilini surting. Dust the shelves. Shelves deganimiz takchilar. Shelves. Shelf deganimiz takcha. S-H-E-L-F. Buni o'rgangan edik. Takchilar desak F-ni V-ga o'zgartirib ES qo'shimiz. Bu qoidani biz so'z degan edik. Empty. Quruqdan.
empty the glass rasm qarsak bir stakan quruqda turibdi 27-nji rasmda empty the cup stakanni quruqdan empty the box qutini quruqdan empty the bottle butilkani quruqdan empty the case chamadanni quruqdan read o'qing read this book bu kitobni o'qing read this magazine bu jurnalni o'qing read this newspaper bu gazetni o'qing sharpen nima ushlang yoki bilang sharpen these degan bularni bilang yoki bularni ushlang sharpen these pencils bu qarindoshlarni ushlang sharpen these knives bu pichoqlarni bilang qadrli sinfdoshlar 60-nji baytni ichib biz written exercise-ni birlikda ishlab boqqan bo'lsak written exercises-ningki A mashqiga qarsak rewrite these sentences qayta yozing bu jumlalarni deydi Example qaraylik, misalga, the cup isn't empty. Bu stakan emas quruq. Empty deyimiz meyara, süpet şeklini işletti. Am bunu pil qoz gersek, empty it. Quruqdan uni. İkinci, birinci bizgi bagan misalini kirlik. The window isn't clean. Deriza, bu deriza pakiza meskin. Bu yerki clean, süpet şekli. Am de biz bunun pil şeklini asak, clean it. Uni tozlang. The door isn't shut. Shik yopiq emas ekan. Shut deganimiz yopiq degan sifat shakli. Pil shaklini olsak shut it. Uni yoping. The wardrobe isn't open. Kiyim kechak shkafi ochiq emas ekan. Open it. Uni iching. And B mashqiga qarsak look at this table deydi. Table deganimiz jadval degan gap. Bu jadvalga qarangdi. Endi bu yerki Bu jadval nima degani biz bayatni rasmlarda 59-nji baytda ko'rgan, sol tarafdagisi pilla, o'ng tarafdagisi ismla. Shu pilga mos keladigan ismlarni tanlab qo'ysak bo'ldi. Masalan, shut the debtu. Yiping deydi. Nimalarni yop qilib bo'ladi? O'ng tarafdagi ismlarga qarsak, masalan, shut the door desak bo'ladi. Door baka. Open the deydi. Masalan, open the door shut the door, yak open the window, shut the window, desek bo'ldi. Ya'ni window bilan door ni topa olaymiz. Open, open deganimiz az ko'rdik. And put on your kiyim deydi, yoki take off your siling deydi. And buningda salg'ili, kaygili bo'lgan narsalarni ko'rib qadigan bo'lsak, qadrli sinfdoshlar, put on your shirt, put on your shoes, take off your shirt, take off your shoes, desek bo'ladi. Ko'ynak va oyoqlarga nisbatan. And turn on, turn off. Yiqing, o'chiring. Masalan, turn on the stereo, turn off the stereo. Yangarat qo'g'i mas keladi. Stereo. Tap kim mas keladi? Jumak, ya'ni suvga. Turn on the tap, turn off the tap. Turn off the tap, turn on the tap. Qadriy sinfdoshlar, uning ostiga qarsak, sweep, supurongdaydi. Supurdigan joyidan sweep the floor. Polni qana qilang supurong dedik endi clean tozlang clean the blackboard qari doskini qana qilang tozlang clean the blackboard yana boshqa mas keladigan narsalarni hozircha ko'rmay turdik dust nimish qilang surtung deydi dust the cupboard cupboard deymiz qachqich shkafni surtung empty quruqdan empty the cup stakanni quruqdan read read this magazine bu jurnalni o'qing sharpen sharpen these knives bu pichoqlarni qanday qiling bilang degan ma'noda mana mushu jumlalarni qanday qildik tuzib chiqdik qadrli sinfdoshlar 30-nji dars mana mushagichlik so'zlandi esinglar bo'lsin ko'p anglash kerak ko'p o'qish kerak ko'p yozish kerak va shundoqla oxirdan muhimi yodlash kerak kelar qitimliq darsda aman bo'linglar see you next time Kelar qitim ko'rishaylik. Goodbye. Xayr xosh.